eliqala tumanidagi fuqarolar noroziligiga sabab bo'lib kelayotgan masalalardan biri hal qilindi eng ko'p avtomashina harakatlanadigan ko'chalardan biridagi chorrahada o'rnatilgan svetoforlar aholiga ancha yillar davomida xizmat qildi biroq vaqt o'tishi bilan albatta svetoforda nosozliklar yuzaga kela boshlagan edi va albatta aholi noroziligiga sabab bo'lib kelayotgan masalalardan biri edi va albatta bu aholi noroziligiga sabab bo'lib kelayotgan masalalardan biri bo'ldi kunduz kuni qaysi chiroq yonib turganini ham ko'rish qiyin bo'lib borayotgan va ta'mirlash ishlari olib borilsa ham tez tez buzilib qoladigan svetofor o'rnida bugun yangi chiroqlari to'liq yonadigan va piyodalarga ham o'tish va to'xtash ko'rsatmasini ko'rsatuvchi svetofor o'rnatildi eliqola tumani xalqlar do'stligi va o'zbekiston ko'chalari kesgan choraqasida harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida ushbu chorrahadagi eskirgan svetofor obyektida rekonstruksiya ishlari olib borilib yangi zamonaviy turdagi svetofor qurilmasini o'rnatish ishlari olib borilmoqda ushbu chora tadbirlar xavfsiz va ravon yo'l umumiy milliy dasturi asosida qoraqalpog'iston respublikasi ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi tomonidan olib borilmoqda yangi svetoforni o'rnatish jarayonida ob havo qanchalik issiq bo'lsa ham soha mutaxassislari har bir jihatga va xavfsizlikka amal qilgan holda ish olib bordi nafaqat yangi svetofor o'rnatildi balki yo'l harakati qoidalariga haydovchilar va piyodalar ham amal qilishini ta'minlovchi yo'l chiziqlari ham chizildi qoraqalpog'iston respublikasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan elliqala tumani bo'ston shahridagi xalqlar do'stligi va o'zbekiston ko'chalaridagi markaziy chorrahaga bugun yangi svetofor o'rnatilmoqda endilikda ushbu svetoforda o'ylaymizki oldingidek texnik nosozliklar vujudga kelmaydi va yo'l harakati qoidalariga barcha amal qilgan holda yo'l transport hodisalari sodir bo'lishining oldi olinadi